Assalomu alaykum. Yaxshi bir she'rni o'qib oldim, sizlarga ham ilindim. Nelardandir ko'ngil bo'lib g'ash, ham egilib, ham egilmas bu bosh. Ko'zlarimdan qalqib tursa yosh, bu holimga berolmay bardosh. Bir mushtipar onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Qaytar bo'lsam quruq qo'l ovdan, qora qozon qolsa qaynovdan, ham ayrilib o'lja ulovdan, qarzga botar bo'lsam birovdan, ohlar urib onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Birda haqdan, birda nohaqdan, jabr ko'rsam bir betafiqdan, ortda tursam qalbi quroqdan, qadrim xarob bo'lsa tuproqdan, ohlar urib onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Og'a ini o'rtasida gap, alhol kelib chiqsa ixtilof, biri izzat, biri mulk talab, bu oqsuti mehrimga xilof. Deya sho'rlik onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Sinalmoqni gali kelganda, nogoh mag'lub bo'lsam maydonda, nomim qolmas bo'lsa jahonda, kim do'st kim dushman bilinar onda. Ahvolimga onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. G'anim bir yon men bir yon bo'lsam, u ustuvor men uryon bo'lsam, bu ham kamday nogiron bo'lsam. Yog'och otga yonma yon bo'lsam, oy tutilib onam yig'laydi, qolganlari yolg'on yig'laydi. Bo'lsam gumroh bo'lsa gunohim, vujudimga solmasdan vahm, qabul aylab tavallo ohim, dariq tutma mehring ilohim, yig'latmagin mushfik onamni, volidai muhtaramamni. Onajonlarimizni ehtiyot qilaylik.